Voy bolajonim, sen tez orada dunyoga kelsang, senga eng yaxshi ona bo'laman bolam. Seni dunyoga kelishingni intizorlik bilan kutyapman bolajonim. Ona qizim meni, shirin qizim, jannat gulim, ona degan, bitta ona degan. Nima deysiz? Ha, oyi, men sizni yaxshi ko'raman. Oyi, o'zim bilaman, iltimos. O'rgatmang. Uf, oyi, hech qachon meni tushunmagansiz. Shu tez-tez 18 ga to'liyu tez-tez erga tegib keting, qutulasiz mendan. Oyi, yana uncha ko'p telefon qilaverasiz. Ha, bola yoqdi, men roziman. Sovg'asini oldi. Hadeb qo'ying. Oyi, sizga kichkinagina sovg'am bor. Bilaman, bu berayotgan sovg'am tunlari bedor bo'lib chiqqan kunlaringizni, yemay, ichmay, kiymay bizani katta qilgan paytlaringizni, oq sut berib bizani voyaga yetkazganingizni o'rnini bosolmaydi. Lekin bu berayotgan narsam bilan ozgina bo'lsa-da ko'nglingizni ko'taring dedim ona. Farzandlik burchimni ozginasini bo'lsa-da ado eting dedim ona. Ona, sizga Magnolia Sliver'dan sof kumushdan bo'lgan oyatul kursi yozilgan uziy oldim. Bilaman ona, bu bergan sovg'am farzandlik burchimni to'liq ado etishimga hech qanaqasiga bir sabab bo'lolmasligi mumkin, lekin yuzingizda ozgina kulgi yugurishini, qado bo'lib ketgan qo'llaringizni ozgina bo'lsa-da go'zal qilishini xohladim. Sochingizdagi oqlar biza sabab tushdi-ku ona. Balki men farzandlar ichida eng yaxshisimasdirman ona. Lekin siz onalar ichida eng yaxshisiz onajon. Sizni yaxshi ko'raman ona. Bo'lmagan ojiz banda bo'lmasin.